Keyingi yillarda tomorqalarda innovatsion texnologiyalarni qo'llash orqali qishda ham sarxil mahsulotlar yetishtirishga intilish kuchli. Aka-uka Rivojiddin va G'iyosiddin Nuriddinovlarning Xonobod qishlog'idagi dehqon xo'jaligi va tomorqada innovatsiya asosida gidroponika usulida qulupnay yetishtirish yo'lga qo'yildi. O'tgan yili 5 sotix maydonda Koreya Respublikasidan keltirilgan qish ifori deb nomlangan nav parvarishlangan edi. Har bir sotixda 1700 tadan ko'chat joylashtirilib, har bir tubdan 400 gramdan hosil olingan. Agar bir sotixda o'rtacha 510 kg hosil olingan bo'lsa, o'rtacha daromad 5 million 100 ming so'mni tashkil etdi. Joriy yilda esa yana qo'shimcha 5 sotix joyda ana shunday usulda yangi issiqxona qurilmoqda. O'rta Rostov mahallasida joylashgan issiqxona o'ziga xos uslubda barpo etilmoqda. Har biri 2,5 sotixli yopiq joyda issiq pol tizimi yaratilib, ustidan beton qoplanadi. Yerdan 1 metr 20 santimetr balandlikda maxsus ustunlarga uzunligi 25-30 metr, eni 70-80 santimetrlik taxta pol o'rnatiladi. Xorijdan olib kelingan, har biri 1 metr keladigan kokos po'stidan tayyorlangan torf qoplangan maxsus qopchalar joylashtiriladi. Ularning teshiklariga ko'chat ekiladi va tomchilatib sug'oriladi. Ko'chatlar esa o'tgan yilgi qulupnaydan olingan. Dastlabki hisob-kitoblarga qaraganda bir sotix yerda yengil konstruksiyali issiqxonada gidroponika usulida qulupnay yetishtirish uchun 32 million so'm, yillik 14% kredit hisobiga 51 million daromad olish mumkin. Asosiy xarajatlar mineral o'g'it, kasalliklarga qarshi dorilar, isitishga ketadi va bu 3 million so'mni tashkil etadi. Biz turgan yangi issiqxonada ko'chat ekilganiga ko'p bo'lgani yo'q. Bu yerda 80 kun ichida hosil pishib yetiladi. Bundan 1,5 oy avval ko'chat ekilgan yana bir issiqxonada esa nihollar yetilib gullashga kirdi. Bu yerda hosil 1,5 oy erta pishadi. Qulupnaychilikka qiziqishimiz yoshligimizdan, bizi ota-onamiz, aslida onamiz shug'ullanganlar qulupnay bilan. O'zimiz davlatda ishlayotgan uzilish bo'lib qoldi. Mana hozir nafaqaga chiqdik. Nafaqa chiqqandan keyin o'zimizga buni hobbi qilib oldik. Internetdan surishtirdik. Ukam bilan birgalikda bu narsani mana yetishtiryapmiz mana. O'tgan yili daromadimiz yomon bo'lgani yo'q. Juda yaxshi bo'ldi. Yil mana kengaytirdik. Hozir 5 sotixga kengaytiryapmiz. Oilamiz mana kelinim ishlaydi. Farzandlarim endi ishda bo'lsa, o'zimiz bekor qolmayapmiz. Nega kirsangiz, bahridiringiz ochiladi, qilgan mehnatingizni ko'rsangiz. Nima xursand bo'lasiz. Yana ham ishlagingiz keladi buni. Bu qutmayadi nomi solqiyan deyiladi. U sovuqda o'sadigan, o'zidan juda nihoyat darajada sizni o'ziga tortadigan hidi bor buni. Juda ham mazali hidi. Buni mevasini bir marta yegan odam ikkinchi marta shundan yeyman. Boshqa qulpnayni yomaydi. O'rganib qolgandan keyin. O'zi faqat shunga tortadi keyin. Ko'chat soniga qarab masalan bitta qulpnayingiz 400 grammgacha minimum 400 gram qulpnay qiladi. Mana 10 ming ko'chat ekan bo'lsangiz 4 tonna hosil beradi bu. Mayli, keling bir 3 tonnasini bersin. 100 mingdan sotsangiz ham 300 million pul bo'ladi. Bunga faqat shu mehnat qilish kerak, erinmaslik kerak. Vaqtida suvini, oziqasini bersangiz, qulpnayga ham o'sha narsasini bersangiz ne beradi sizga? O'zidan o'zi bo'lmaydi, oddiy suvidan bo'lmaydi. O'zini o'g'itlari bor, vitaminlari bor. O'shalarni vaqtida berish kerak. Eski baylarni olib turish kerak vaqtida. Qanaqa tanoblari bor mana, bularni olib turish kerak, mandaqalarini. Vaqtida olib turish kerak. O uzoqi 90 kunda hosil beradi. Hosilimiz qachon bozorga chiqishi mumkin? Yangi yilga chiqaramiz xudo xolasa. Niyatimiz shu yangi yilga shu xalqimizni dasturxoniga yangi qulupnaylarni yetkazib berish. Mana hozir turli xil o'lchovchi moslamalarni ko'ryapmiz. Bular nima vazifa bajaradi? Mana mani ko'rib turgan priborimizda mana shu urpog'imizni temperaturasi hamda yerning namligini o'lchaymiz bunda. Namlik 70 dan pastga tushmasligi kerak. Juda nam ko'tarilib ham ketmasligi kerak. Ey mana bu qo'limdagi priborlarda mana bularda suvga qo'shib beriladigan oziqalarni miqdori o'lchanadi. Har suv berayotganingizda bunda o'lchamasangiz bo'lmaydi. Ozayib ketsa ham bo'lmaydi. Ey yerdagi tuzni pH deymiz, uni o'lchab beramiz. O'sha 4,5, 5, 6 gacha bo'ladi. Undan kamayib ham ketmasligi kerak, ko'payib ham ketmasligi kerak. Buni har suv berishdan oldin mana shu priborlarimiz ishlatiladi. Ishlatmasangiz u natija ola olmaysiz. Bu asosan qishda yetishtiriladigan qulupnay. Qishda kechasilariga 15 gradusgacha, 13-15 bo'lsa bo'ldi. Kunduziga 25 gradusga chiqaramiz. Sababi bo'lmasam arimiz, changlaydigan arimiz bo'ladi. O'zi maxsus arisi bo'ladi buni. O'sha ari 25 gradus, 23 dan keyin 25 gradusgacha chiqadi. O'sha paytda changlaydi. Past bo'lsa ham changlamaydi. 25 dan yuqori ham bo'lmasligi kerak. Ari changlagan hosil boshqacha bo'ladi. Tabiiy juda chiroyli hosil chiqadi undan. Suvni changlashlarda
o pultmayımız çiroyli çıkmaydı. Bucmayıp qolishi mumkin. Yo bir kichkina mayda bo'lib qolishi mumkin. Har xil holat bo'ladi. Lekin ari o'zi chaylagan klublar bo'lsa, bu haqiqatan sizga xohlagandek bo'ladi. Izlanyapmiz, o'rganyapmiz. Hali o'rganib bo'lmaganmi? Biz ham buni yangi nimasi. Hali ko'p narsa o'rganishimiz kerak. Endi shogirdlaringiz yetishtirasiz-da, kelajakda. Albatta, Xudo xolasa, Xudo xolasa bu niyatlar bor, buni kengaytiramiz hali. Mirishkor va tajribali dehqonlar tomonidan issiqxona sharoitida yil bo'yi 3 hatto 4 martadan hosil yetishtirish o'z-o'zidan bo'lmaydi albatta. Buning o'ziga yarasha mehnati, mashaqqati bor. Namangan tumani fermer, dehqon xo'jaliklar va tomorqa yer egalari kengashi tomonidan ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, yer tayyorlash, urug' tanlash, agrotexnik tadbirlarni olib borishda malakali mutaxassislar ularga doimo ko'makdosh. Har bitta yer egasi o'zini tomorqasida band bo'ladi. Bu o'zini o'zi band qilishga asos hisoblanadi. Har bitta fuqaroimiz o'zini tomorqasida issiqxonasi bo'ladimi yoki bir sotixlik yeri bo'ladimi yoki bir necha bosh qoramoli bo'ladimi, o'zini tomorqasida u daromadga ega bo'lyapti va o'zini shu bilan band qilyapti. Aytaylik, mana shu issiqxonalarda ham mehnat o'zicha bo'lmaydi. Har bitta fuqaro shu mehr beradiki, yerga undan hosil oladi va undan daromad oladi. Shunday ekan, fuqarolarimiz o'zini bandligini ta'minlayapti. Qolaversa, yer maydoni kattaroq bo'lgan xonadon egalari yo atrofdagi ishsiz yoshlar bormi yoki qo'ni-qo'shnisi bormi, ularni ham o'ziga jalb qilib, ularni ham daromad manbayiga ega qilishga intilishmoqda va bu orqali aholimiz ko'proq daromad olyapti. Aholini doim uzluksiz oziq-ovqat mahsulotlariga bo'lgan talabini qondirish maqsadida tuman prezidentimiz 5 sentyabr kuni o'tkazgan yig'ilishlarida har bir mahallada kichik hajmli muzlatkichlar qurish bo'yicha topshiriq berildi. Xuddi shuning singari biz 2022 yilda o'zimizga reja qilib oldik. Bu yilga 5 mahallada hozir tashabbuskorlarimiz aniqlangan va ularda kichik hajmli muzlatkichlar hozir qurib bitkazilmoqda, ayrimlari ishga tushirilgan. Aholi eksportdan yoki ichki bozordan ortgan mahsulotlarni ushbu sovutgichlarga qo'yish orqali yil mavsumini uzaytirishimiz mumkin. Ya'ni aholini yil 12 oy ushbu mahsulotlarga bo'lgan talabini qondirib boriladi. Albatta, asosiy maqsad insonlarni daromadga ega bo'lishi. Issiqxona egasi ham o'z tomorqasida aytaylik yarim sotik yoki bir sotiklik sovutgich qurish orqali ijaraga berish yoki u yerga o'zi mahsulot qo'yish orqali ham daromadga qo'shimcha ega bo'lmoqda. Ushbu yo'nalishni biz yanada kengaytirish maqsadida hozir yana tashabbuskorlar aniqlanyapti va yana kichik hajmli sovutgichlar bizda har bir mahallada bittadan qurilish rejalashtirilgan. Mahsulot yetishtirilgan bilan uni egasi bo'lmasa bundan daromad ko'rib bo'lmaydi. Shuning uchun tomorqa xizmat MCHlarimiz orqali eksportga yo'naltirilayotgan mahsulotlarga biz oldindan buyurtma olamiz. Bizga pomidor mana bu navi kerak yoki bolgarskiy Ferrari navi yoki boshqa navlari kerak yoki bizga mana bu mahsulotdan yetishtirib beradiganda bir mahalla bir mahsulot tamoyili asosida mahallalarimizda o'sha mahsulot yetishtirishga harakat qilinyapti va ushbu yo'nalishda targ'ibot ishlari amalga oshirib boryapti hokim yordamchilari bilan birgalik. Masalan, Beshkapa mahallamiz asosiy driver dehqonchilik sabzavotchilik bo'ladigan bo'lsa, bu mahallada asosan bolgar, pomidor, bodring kabi mahsulotlari, rezervuar mahsulotlar yetishtirilyapti va eksportyorga yetkazib berilyapti. Aholi xonadonlari ekayotgan mahsulotini ertangi bozori borligi ishonch bilan mahsulot ekmoqda va yetishtirmoqda. Ayniqsa uni sifatiga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Bunga albatta mahallalarda tuman fermerlar kengashi bilan hamkorlikda ilmiy yondashgan holatda mahsulotlarning yangi ko'chatlarning yangi navlarini yetishtirish va ularga yangi texnologiya, mana oddiy shu issiqxonamizda ham tomchilab sug'orish texnologiyasini joriy qilish, berilayotgan o'g'it miqdori yoki unga qaratilgan agrotexnikalarni yangicha uslubda yondashish orqali mahsulot hajmini oshirishga erishilyapti. Buning uchun tuman kengashida agronom mutaxassis alohida 54 sonli prezidentimizning qarorlari bilan shtat ochilgan. Mahallalarda agronom o'z maslahatlarini beryapti va qo'shimcha ko'maklar berib borilmoqda. Namangan viloyatida 468400 ta dehqon xo'jaligi va tomorqa yer egalariga 35.1 ming gektar ekin maydonlari biriktirilgan bo'lib, aksariyat dehqonlar yerdan 2-3 marotaba hosil yetishtirish bo'yicha o'ziga xos tajriba yaratganlar. Joriy yil yakuni bilan ular 805000 tonna qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirish uchun astoydil mehnat qilmoqdalar. Aholi xonadonlarida 9450 ta ixcham issiqxonalar tashkil etish mo'ljallangan bo'lib, hozirgacha ular soni 9580 taga yetdi. Umumiy maydoni esa 124 gektarni tashkil etadi.